Assalomu alaykum musofir do'stlar. Omonmisiz? Mana ko'ringlar bolalar, navbatdagi bemor ukamizni ko'ramiz ishlarini. Shunaqangi chiroyli tishlar toshkat to'lla bo'lib xunuklashib ketgan. Ko'ramiz bolalar. Yopamiz. Mana qarang do'stlar. Shunaqangi tekis oppoq tishlarga ega bo'lgan ukamiz o'z vaqtida e'tiborsiz bo'lib mana tishlarini toshga to'ldirib ko'mirga aylantirib olgan. Qaranglar bolalar. Mana qaranglar. Do'stlar, o'z vaqtida tozalaymiz. Tishlarni toshini tozalab, tishlarni oqartiramiz. Stomatologiya Moskva shahrida, Oktyabrskiy poli metroda. Yopamiz bolalar. Mana qarang. Tish toshlarini ko'p saqlamang bolalar. Tishlarni ochilib ketishiga, miklarni qonashiga va tishlarni to'kilib ketishiga sabab bo'ladi. Stomatologiya Moskva shahri, Oktyabrskiy polida. Birinchi kommentariyada do'stlar WhatsApp nomerlari yozilgan. Do'stlarga taqatamiz. YouTube kanalga podpiska bo'lamiz bolalar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Ma'at o'g'il.